U to'g'ri tahoratxona. Demak, masjidni yonboshi, do'stlar. Mana остановка lar, mana ko'rib turibsizlar. Mana kichkina остановка da go'sht sotadi. Mayalar дом mana. U nari burchak mahalla. Esa somsaxona mana, somsalar bor. U kichkina eshikcha ochiq turgan joy, o'tiradigan joylari. Bu yerda Olmazorda ishlagan akalar otishyapti, sekin kelinoradi. Somsalar zo'r, dahshat. Qo'y go'shti, mol go'shtida somsalar bor. Har kuni ertaman 6:30ga tayyor bo'ladi. Hamma yoq zo'r. Mana yerda mana mahallalar bor. Cho'qqisi deb masjidda eng tepa minorasi mana.